Gökhan Rasman, Bilgi Üniversitesi Bağlantı'nın başkanlığı ve Meramızı Bolalı. Hamiga salom, sizlar bilan Sardor va bugun bizni uzoq kutgan kun yetib keldi. Shu paytgacha PDP Kids, PDP Online, PDP Academy bo'lgan. Xudo xolisa bugundan boshlab PDP University. Umidjon aka, biz oilamiz uchun, PDP akademiyasi uchun beganamasiz, eng yaqin insonlarimizdan birisiz va yaqin 5 yil ichida IT sohasidagi universitetlar ko'paysa, bizga yoshlardan nimalar kutsak bo'ladi va bizni universitetimiz haqida fikringiz? Xo'p, universitet ochganingizdan xursandmiz. Nega? Chunki yaqin insonlar ochsa, yaqin odamlar ochsa, bundan xursandmiz. Sababi odalagan taniymiz, ta'lim sohasidaligini taniymiz. Aynan shu soha egalari ochsa, biz bundan doim xursandmiz. Nega? Chunki to'g'ri yo'lga va yoshlarimizni o'sha IT ni o'rganishga qadriyatlari kuchli bo'lganligi uchun bundan juda ham xursand bo'lib keldik. Endi savolingizga o'tadigan bo'lsa, keyingi 5 yilda nima kutamiz yoshlarimizdan desa, men rosa xohlardim PDP akademiyaga milliarddan kamini niyat qilmasligini. Ya'ni Alloh beraveradi, o'zi g'oyibidan beradi. Faqat o'sha milliardlarni niyat qilsa va PDP akademiyadan, PDP universitetdan kelajakda milliardni oborot qiladigan g'oyalar, platformalar, o'sha IT yo'nalishidagi erishilgan yutuqlarga erishilsa, menimcha 5 yil ichida zo'r reja bo'lgan bo'lardi, xudo xolis. Tadbiringiz zo'r o'tdi, juda ham xursandman. Odilbekni tabriklayman bu loyihasi bilan. Anchadan beri xabarim bor edi va nihoyat ochibsizlar. Juda ham zo'r millatimizning kelajagi uchun bir katta bir foydali xalqimizga, ayniqsa shu IT sohasida rivojlanishga kerakli bir hissa bo'ldi deb hisoblayman. Avvalambor assalomu alaykum barchaga. Xursand bo'ldik. Odilbek aka uchun, PDP Akademiya jamoasi, universiteti jamoasi uchun juda ham xursand bo'ldik bugun. O'zbekistonda IT sohasi bir katta qadam bo'ldi deb o'ylayman. Avvaldan aytgan, doim aytadigan gapim bor. IT sohasida xizmat qilayotgan jamoalar, bu PDP bo'lsin, Najot ta'lim bo'lsin, Space Academy, boshqa ko'plab yaqinlarimiz haqida aytadigan gapim, bular zamonaning qahramonlari deyman doim. Chunki ham baxtli odamlar. Biz hazırlaşıp aytadigan bir gapimiz bor. Kelajakda iki xil biznes egalari qoladi. Biznesini IT bilan bog'laganlar va biznesini yopganlar deymiz-da. Mana shu kelajakda O'zbekistonda tadbirkorlar uchun eng katta xizmat qiladigan bu IT sohasidagi mutaxassislar bo'ladi. O'shaning uchun bu universitet ochilishi O'zbekistonda kelajakdagi yalpichki mahsulotini katta miqdorda bir o'sishiga xizmat qiladigan bir yaxshi qadam bo'ldi. Men bunaqa universitetlar ko'payishi bizga nima beradi? Hozir yaqin 10 yil, 20 yilda yo'q bo'lib ketishi mumkin bo'lgan kutilayotgan kasblar bor va mana shularni o'rnini birinchi zamonaviy kasblar to'ldiradi. IT sohasidagi kasblar to'ldiradi. Shuni oldindan ko'ra bilib, shu dardli qadam tashlagan qadrdonlarimiz hammasiga rahmat aytamiz. Universitet haqida fikrim xuddi farzandim tug'ilganda xudo xolasa nikoh to'yini ko'rish nasib qilsin degandek xursand bo'lib turaman, chunki bu loyiha tug'ilganda oddiy kichkina loyihadan boshlangandan beri bilamiz. Bugun mana Allohga shukr, behisob shukr. Uni qaytarli katta vaqt o'tmadi, 3 yildir, 5 yildir, lekin 3 yil, 5 yillik ichida PDP oddiy bir g'oyadan bugun universitet maqomiga yetib kelganini ko'rib, xuddi o'zim bolamni yaxshi kunida, yutug'ida, eng yaqin insonimni yutug'ida bir o'tirganda xursand bo'lib turaman. Bugungi tadbirimizni, bugungi jamoamizni kutilgan eng quvonarli kunimizni asoschisi desak ham bo'ladi. Odilbek aka yonlarida men hozir. Umuman universitetga chekilgan mehnat juda ham katta bo'lgan va universitetga keladigan yoshlarga qanaqa maslahat va bizni yaqin 5 yil ichida qanaqa katta yo'l kutyapti. Men bizni universitetimizga keladigan talabalarni qanaqa qiyinchiliklar, qanaqa yengilliklar va qanaqa bir kutilmagan yo'nalishlar kutyapti. Shu haqida aytib bersangiz chiroyli bo'lar. Sardorbek, bu yerda bitta narsani aytish kerakki, men har doim ana talantlarni qadrlaganman, iqtidorlarni qadrlaganman va iqtidorlarga bir o'sish uchun bir yo'lini nazorat qilish men uchun har doim qadrli bo'lgan. Shuning uchun bir yil davomida hozir PDP akademiyada mutaxassis tayyorlayapmiz. Bu ham bitta katta yutuq, bitta katta natija. Lekin bizga bu yoshlar chiqayotgan joyi $300-500 dollarlik joygacha boryapti.
Bize haklıymızdaki bizani bitiruvchilarimizni nazorat qilishi orqali ertaga şu top kompaniyalargacha borsin. Shuning uchun bize 4 yil vaqt olyapmiz. Ve biz kelgan talant agar matematikadan bilimi bo'lib ve IT sohbeti özünün oranını toplamayan dediğim, bir iştiyakı bol edigen bose, kogan narsanı bize özümüz alıp getirmemiz. Yani birinci yılda İngilizce'nin bilmediğin bose, bir foundation kursu, ondan ki gün foundation kursu ve 3 yıl devamı da asosiy yönelişteki bilim veririmiz. Ve bitirgenden ki gün yani en katta hoşumuz o şey yoşlar orası da özlerini, startup layıkalarını amalga aşıradığın yoşlar çıkışı. Bana şu bizani hareketlendirişke undayatken sabah. Bugün kundan hayajon maksimalni kuchli ve tadbirga tashrif buyurgan har bitta inson, har bitta mehmondan juda ham mamnunmiz ve aynan sizni PDP universitetida kutib qolamiz. Ko'rishguncha. PDP universitet.